2024 yılının 26 mart sanası. Şu günü futbol boyunca O'zbekiston milliy terma jamoasi jahon chempionatining saralash bosqichidan o'rin olgan navbatdagi uchrashuvni Gonkonglik futbolchilarga qarshi o'tkazdi. Rasmiy o'yin poytaxtimizning Bunyodkor stadionida bo'lib o'tdi va sportchilarimizning 3-0 hisobdagi g'alabasi bilan yakunlandi. Bir qarashda hammasi ko'ngildagidek edi, ammo bosh hakam hushtagini chalib musobaqani yakuniga yetkazishi bilanoq stadiondagi tomoshabinlar orasidan bir nechtasi belgilangan to'siqlarni oshib o'tib futbol maydoniga tushib keldilar. Albatta Bunyodkor stadionida ko'rdingiz, 30 mingga yaqin muxlis o'tirgan bo'lsa, hammasi chiroyli muxlislik qilishdi, chiroyli tabriklashdi jamoamizni va chiroyli chiqib ketishdi stadiondan. Tinch xotirjam chiqib ketishdi. Lekin o'sha bir guruh muxlislar butun mana shu tayyorgarlik jarayoniga putur yetkazishdi va taassurotni buzib qo'yishdi. Va Osiyo futbol konfederatsiyasi, tabiiyki, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasini bu harakatlar uchun jarimaga tortdi. Zamonaviy futbolda tartib qat'iy o'rnatilgan. Muxlislik qilish zonasi bor. Deylik, muxlislarning futbolchilar bilan uchrashib, dastxat olishi suratga tushishi mumkin bo'lgan zonasi bor. Bularni hammasi qat'iy belgilab qo'yilgan. Va stadionga tushyapsanmi? Bu tartib qoidaga rioya qilishga majbursan. Chunki sen bitta harakating bilan o'sha stadionda faoliyat olib borayotgan tartib intizomga javob beradigan yuzlab xodimlarning ishiga putur yetkazasan. Mana shu narsani o'ylash kerak. Ular ham javobgar bo'lib qoladi. Butun assotsiatsiya javobgar bo'lib qoladi. Qolaversa, o'sha o'yin tashkilotchilarga gap tegadi va keyinchalik bizning yurtimizda o'tkaziladigan xalqaro musobaqalarga ham ta'sir o'tkazib qolishi mumkin. Yuz bergan holatda stadion xodimlari va O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi mas'ullarining har qancha ogohlantirishlariga qaramay, bu shaxslar o'z bilganlaridan qolmadilar. Bunaqangi katta xalqaro musobaqalarda AFK juda ham qattiq nazorat qiladi. Bilsanglar, mana Paxtakor stadionida hozir Osiyo futbol konfederatsiyasini musobaqalarini o'tkazishga taqiq turibdi. Nimaga mana shunaqangi muxlislarni dastan? Ya'ni shunaqangi muxlislar sakrab tushursa, buzursa bir bayramni, bunaqa tadbirlarni AFK O'zbekistonga bermay qo'yadi. Bunga o'zimiz ham bir sababchimiz, ya'ni shu ba'zi bir saytlar, futbol saytlari, sport saytlari shunaqangi sakrab tushadiganlarni qahramonlardek ko'rsatib qo'yishdi-da. Aslida bular qahramon emas, bu anti-qahramon. Katta musobaqalar O'zbekistonning yuzi hisoblanadi. Futbol maydonida tartibsizlikni yuzaga keltirgan shaxslar huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlarining qonuniy talablarini bajarmay, ularga ham qarshilik ko'rsatdilar. Shundan so'ng ular darhol Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga olib kelindi. Tartibbuzarlarning 6 nafari voyaga yetmagan shaxs bo'lganligi sabab ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 47-moddasiga binoan ularning ota-onasiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, jarimaga tortildi. Qolgan 3 nafar shaxs yuzasidan ham ma'muriy bayonnoma tuzildi va qonuniy qaror qabul qilish uchun jinoyatchilar bo'yicha tuman sudiga yuborildi. Sud tomonidan qoidabuzarlarning 2 nafari Nurlan Amangaliyev hamda Kamoliddin Rahimovlarga O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-chi va 194-chi moddalariga binoan 5 sutkadan, Murodjon Mardonovga esa 7 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. O'yin tugagandan so'ng ichki ishlar xodimlariga bo'ysunmay stadionga tushib ketdik. O'zimiz muxlislik qiladigan futbolchilarga ularga qarab yugurib qilgan ishimizdan afsusdamiz, endi qaytarilmaydi. Kechirim so'raymiz. Qilgan ishimizdan shaymonmiz. Maydonga tushdim va bu mani katta xatoim bo'ldi. Shuncha O'zbekiston futbol federatsiyasi, O'zbekiston Respublikasi qilayotgan ishlariga befarq qarab qo'yganday xato qildim. Hammadan kechirim so'rayman. Boshqa bunaqa takrorlanmaydi. Bilmasdan shu shotkadan sakrab o'tdim. O'sha nimaga zinaga kirmoqchi bo'ldim. O'zbekiston xalqidan kechirim so'rayman. Axloqsizlik qildim. Madaniyatsizlik qildim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Millionlar o'yinida muxlislik qilish ham madaniyatning bir ko'rinishi aslida. Futbol musobaqasida jamoa tartibini buzish, talab va qoidalarga amal qilmaslik nafaqat o'ziga salbiy ta'sir ko'rsatadi, balki butun terma jamoaning, musobaqa tashkilotchilarining sa'y-harakatlarini yo'qqa chiqaradi xolos.